Assalomu alaykum hammaga o'rtoqlar. Sotuvga chiqqanda talash bo'lib ketgan 10X mashinamizni hozir bitta obzorini ko'rib chiqamiz. Qani buni qanaqa minus plyuslari bor va keyin nimaga talash bo'lgan? Hozir shuni ko'rib chiqamiz o'rtoqlar. Give it to me like. Xo'p, hozir oldilardan boshlaymiz, lekin ko'rinishi haqiqatdan to'g'ri, chiroyliroq. I buni plyuslari men uje ko'rdim. Parktronikalari oldida 4 ta parktronikasi bor, i yon tarafida ham bor ekan o'rtoqlar. I mana tumankasi yog'ingandi, juda ham chiroyli ko'rinib turar ekan. Farasi keladigan bo'lsa o'rtoqlar, bitta lupali, i bitta dalni turibdi. Xo'p, mana yon tarafida ham hattoki parktronikasi bor. Diskalari keladigan bo'lsa buni 195 55 R16. Endi bizanikilar olsa bilasizlar, sizlar 17 18 qo'yib olishadi. Xo'p, Bakoy keladigan bo'lsa, Bakoyda pavrotni yo'q, pavrotni mana mana bu joyiga qo'yilgan ekan. Xo'p, bez kluchi dostupi bor, mana o'rtoqlar, bundayki bosib ochishingiz mumkin. Orqa tarafini ko'radigan bo'lsa, o'rtoqlar, mana baraban qilingan. Misol, bunaqa narxdagi, hozir misol bu mashina 21,5 ming deyishyapti. Bunaqa narxdagi mashinaga opornik qilib chiqarsa ham bo'lardi. Orqasi oddiy baraban bo'lib qolgan. Xuddi Spark Nexalanikiga o'xshab. Daj Lasetti'da diski bo'ladi. Xo'p, benzobak tarafi bu yoqda turibdi. I mana hozir bitta archibkalarini ko'rib chiqamiz o'rtoqlar. Archibkasi mana uje boshlandi, dishovi material. Oddiy plastmas, ko'rasizlar, yumshoq ham emas. Oddiy plastmas. Mametini qanaqadir yumshoq materialdan qilishibdi. Kojami, germantinmi, uchuni bo'lmaydi. Xo'p, lekin plyusi o'rtoqlar, 4 ta oynasi ham avto ekan bunda. I mana Bakoy ligrovkasi bor. Mana bunaqa joyda kolonka qismi joylashgan. I mana bu yoqda karmashkasi bor. Qanaqa eshitasizlar? Qanaqadir bor-u? Mana dishovi plastik. Xo'p, lekin tarpetka qismiga keladigan bo'lsa, mana xuddi men materiallarni tarp etgan tepasi dizayn prosta chiroyli o'rtoqlar, dizayn chiroyli qilib qo'yishgan. Xo'p, deflektor joylari bu yoqda ishlama yo'q ekan. I mana bitta tablosini ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu yoqda faqat tahometr turibdi, i spidometr. Kerakli ma'lumotlarni mana bitta kichkin displeysi bor. O'shdan ko'rsanglar bo'ladi. Misol, suv datchik yo'q, mana mana bittamda o'tkazasizlar. Mana moyiki, suviki, mana mana shundan ko'rasizlar. I tracker 2 premierdagi mana bitta monitori turibdi o'rtoqlar. Keyin o'rtoqlar 10X yana bitta funksiyasi bor ekan. Agar men bu ish ochadigan bo'lsangiz, bu taraf oynasi ozgina ochilib beradi. Yopganingiz bo'lsa ko'tariladi. Bo'limiga kirib, ish yopganda salon ichida vakuum bo'lib qolmasligini oldini oladi o'rtoqlar. Hozir u tarafdan o'tamiz, yana bitta ko'ramiz. I bu yoq sidenasini ko'radigan bo'lsangiz, sidenasi o'rtoqlar mexanik ekan, mana elektrik emas. Bu yoq ham mana shunaqa mexanik. Endi u yoqdan bitta ko'ramiz. Qarasam, bu yoqdan ko'rib chiqadigan bo'lsangiz, o'rtoqlar, ruli o'ng tarafda poli multimediyasi, avtokruzlari bor ekan o'rtoqlar. Keyin bunda limit ham bor ekan. Limit nima degani? Misol bu kimga haydagani yangi o'rganayotgan bolalarga berib qo'ysangiz, 60 skors qo'yib qo'yas, o'shandan oshmaydi mashina. Shu tarafi yaxshi ekan. I mana tarpetki dizayn mamnaqqa bo'lgan, deflektorlari mana bu joyda. Kelgan monitorni ko'radigan bo'lsa, Apple kari bor ekan o'rtoqlar. Klimatda mana bittan ligrovkasi bo'lar ekan. Klimati bor ekan, menga shunisi yoqdi. Xo'p, bu yoqlarga keladigan bo'lsa, avrekasi, bu sirg'anib ketmasligi uchun parktronikalari bor. I klimati mana mana orqali ishlaydi. Bu balan bas qiladigani mana bu yoqdan gradslarni to'g'rilab olsanglar bo'ladi o'rtoqlar. I podagrev mana mana bu joyda o'rtoqlar podagrevi bor ekan. Ikkita sideniy podagrev bor, abduf yo'q, i bitta USB-si bor. I mana bu joyi mana o'rtoqlar besprovodnoy zaryadka joyi. Faqat minusi mana mana parkovka turganda joy juda ham kichkina ekan.
Hemen bayağı özüm telefonum koyup gördüm. Sığmaz ekan bitti. Sal joy kichkina. Qo'yib olib, keyin parkovkaga qo'yib qo'ysizlar, shundan tepib qoladi. Qarich 14 Pro Max'da tepib qoladi. I mana mamitiga keladigansa, ikkita pastikanligi bor. I mana barini mana ochib ko'ramiz. Bari kichkinagina ekan, ko'rasiz ham, lekin ichida 12 volt zaryadkasi bor. Ruchkani mana mamdan qilib joylashgan ekan. I mana tepasini, bu yo tepalarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, o'zimizda oddiy ani Nexliga o'xshagan. Bu yerda luki bor o'rtoqlar, kichkinagina luki bor ekan, mana ochsak, luki kichkina ekan lekin. Luk bor o'rtoqlar. Mana quyoq borsa, qarochi buni ham ushlab turishingiz kerak, avtos yo'q o'rtoqlar. I bu yerda svet o'chiryapti, yo'q, mana buni ochadigan bo'lsak, bu yerda hech qanaqa o'zingiz uchun asushena svetli yo'q o'rtoqlar. Mana bu tarafida ham xuddi shunaqa. Ochadigan bo'lsak, svet yo'q. İ mana bako stoykasida mana joyda pishavka qo'yilgan ekan. Xo'p, barchoyni ochadigan bo'lsak, bu katta ekan lekin barchoga. Endi sidenalarni ko'rib chiqamiz. Sidenalarni ko'radigan bo'lsak, o'rtoqlar Spartakniga o'xshatib ishlatgan. Podgolovnik ko'tarilib tushmas ekan. Podgolovnik ko'tarilib tushmaydi, lekin bo'yingiz baland bo'lsa, mana men o'tiribman, menga qulay, normalni. Bo'yi pastroq yoki balandroq odamlar uchun bilmadim endi, men ko'tarilib tushmaydi. Buddan 07 lan sidenasi bo'lardi oldin. Ko'tarib tushmaydi. O'shanga o'xshagan ekan. Xo'p, orqalardagi joyini ko'ramiz. Endi orqasiga o'tib, razmer joylarini ko'rib chiqamiz sotilar bilan. Xo'p, orqalariga keladigan bo'lsak, mamitda kichik karmashkasi bor va joy mana yetarli. Unaqacha tormas ekan. I plusi orqasida ham o'rtoqlar abagrif bor ekan, ko'rasizlar. Ikki tomon orqaga abagrif bor, i pastda ikkita USB-si bor ekan. Mana tepasini ko'radigan bo'lsangiz, Spark'ga mana o'chirib yoqadigan sveti bor. Xo'p, yon tomonlarda airbag yo'q, lekin joyi bor. Airbag joylari bor ekan. Orqa shipkalariga keladigan bo'lsak, o'rtoqlar, g'irt plastik. Daje mana bu joy orqada bu ham plastik ekan, ko'rasizlar. Oldida sal yumshoqroqdi, bu yerda qattiq plastik ekan. Ruchkalari mana xramirovni ekan ruchkalari. Lekin orqa tarafini ko'rib chiqadigan bo'lsak, orqa taraf dizayni yoqdi menga. Chiroyli qilib qanaqadir mali bu premierlarni sal kichikroq qilib qo'yilgan ekan, deymi? Xo'p, bagajni ochib ko'ramiz. Bagaj qismi lekin o'rtoqlar gaz qo'yadigan bo'lsanglar, mana 100 talik ketadi, chunki bagaji juda ham katta ekan o'rtoqlar. Xo'p, mana bunaqa joyida o'zini eng kerakli narsasi, navbodi bari o'zimizni mashina buzilib qolsa tortish uchun. I mana bu yerda zapas gaz turibdi o'rtoqlar, kichkinagina damkrati shuni ichida. Bo'ldi, boshqa hech narsasi yo'q. Shu o'zimizning mashinalar qandoq bo'lsa, xuddi o'shanga o'xshagan, faqat sal narx qimmatroq ekan. Hozir imna shu mashina agar bizdan salondan sotiladigan bo'lsa, Premier Motorsdan shu mashinaga mejgar pul qo'yib beramiz, 800 dollarlik saka diski ham podarka qilamiz deyishdi. Faqat shu mashina uchun. Yana telefon qilsanglar, bizga nomer qoldiramiz. Har xil mashinalar bor o'rtoqlar. Orqa qismida mana orqasida ham polni parktroniki, qaranglar, bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Orqasida 5 ta parktronikasi bor ekan. Yon qismlarida ham bor, ko'rasizlar. Faqat orqada bo'ladi ko'p mashina. Buni yonlarida ham parktronikalari bor ekan. Xo'p, keyin bunda o'rtoqlar 1.3 turbo motor turibdi. Ot kuchini hozir eslamadim, men bitta yozib qo'yarman. Endi o'rtoqlar sizlar bilan hozir bitta motor qismini ko'rib chiqamiz, qanaqaligini. Xo'p, buni ochadigan bo'lsak, amortizator yo'q o'rtoqlar, mana bunday qilib ruchkasini qo'yib qo'yar ekanmiz. Motori mana bitta ko'rib chiqadigan bo'lsak, 3 ta silindrli turbo motor turibdi bunda. Rostlam. Motor ko'rdinglar, 3 ta silindr turbo bo'lsa ham baribir 4 ta silindrlarga tekis ishlamaydi, motor juda ham qaltirab ishlayapti, lekin tortishi yaxshi ekan. 3 ta silindr baribir buni ana motorchilar tushunadi, baribir tekis ishlab bera olmaydi 4 ta silindrga o'xshab. Ovozi hamcha boshqacha ekan.
Kansın. Ha, ben ahırı kilediyim bu seyirte alım. Ben en kızıca ikamızı. Bilmedim değil mi ki hem 12'si yapışken belki uzunluğumuzda maşinden doğru az yine sel Navarat Kopra Çıralı bugün üçündür. Hazır günde maşinimiz iyiminde şu yenge maşinde bu 0 paket 21.5 milyon satılattı maşinde numarla kaldırma. İyiminde şu maşinde satılsa burası da bunca az akses kit attı şaşırlı kalıyla. Bu maşinde satılsa sizlere Magicar koşu verilattı pul. 8 yıldırlık 8 DCM koşu verilirken şimdi. Hamma omad kanal kuzatdiringlar. Keyin sizlar uchun yana qaysi mashinalar qiziq? Mana Monza deylar qilib berdik, 12 deylar qilib berdik. Qolgan hamma Jetour, Dashing hammasini qilib beramiz Bibay deylargacha. Yana qaysi mashina qiziq bo'lsa aytsanglar, xohlasa o'shalarning obzorini qilib chiqamiz. Keyin o'rtalar kanalga podpiska bosib, like bosib qo'ysanglar, xudo xolasa sizlar uchun bundan ham zo'r-zo'r mashinalarni, sizlar xohlagan turdagi mashinalarni obzorini qilib beramiz. Hammaga rahmat, kanalni kuzatib turinglar o'rtalar.